Juda yangi aksiya, 21 kunlik Saudiyaga sayohat yo'lga qo'yildi. Assalomu alaykum, aziz dindoshim. Siz aynan mana shunday ro'zai Ramazonda ulug' kunlarida Saudiyaga sayohat qilishni xohlaysizmi? Unda Jat Travel bilan birga bo'ling. Chunki bizda yangi aksiya, 21 kunlik Saudiyaga sayohat yo'lga qo'yildi. Atigi 1150 dollar bilan Qadr kechasi va hayit namozlarini Saudiyada o'tkazishingiz mumkin. Jidda, Toif, Makka va Madina shaharlariga sayohat qilasiz. 10, 11, 12, 13 va 14 mart kunlari Farg'ona, Namangan hamda Toshkent shaharlarida reyslarimiz mavjud. Aynan mana shu telefon raqamlariga murojaat qiling va biz bilan bog'laning. Biz esa sizga xizmat qilayotganimizdan mamnunmiz. Marhamat, ro'za Ramazonda go'zal kunlarda, unutilmas kunlarni xohlasangiz, albatta Jet Travel bilan birga Saudiyaga sayohat qiling. Biz sizlarni kutamiz.